Endi umuman olganda 2019 yil qonunchilik nuqtai nazaridan, uni qo'llash nuqtai nazaridan juda murakkab jarayonlar bilan bog'liq bo'ldi. Biz oldimizda juda katta chaqiriqlar paydo bo'ldi. Buni yashirishni ham hojati yo'q. Birinchisi albatta hammamiz bilgan o'sha SNOS masalasi bo'yicha katta muammolar bo'ldi qonunchilik ijrosi nuqtai nazaridan. Biz o'sha yilni boshida biz boshlangandik buni Adliya vazirligi 2 oy aksiya o'tkazdik. Shu aksiya davomida 2000 dan ortiq bizga 2,5 mingdan ortiq murojaat kelib tushgan edi o'sha paytda. 360 ta biz sudlarga ariza bilan davom bilan murojaat qilganmiz. 30 milliard so'mlik kompensatsiya bo'yicha murojaat qilganmiz. 50 ta mansabdor shaxsni javobgarlikka tortilgan. Lekin biz keyin bildikki, bu aysbergning uchi ekanligini bildik va prezidentimizni bevosita aralashuvidan keyin bu sohadagi muammolar batamom tugadi. Endi bugungi kunda hozir o'ylaymizki, bu kabi jarayonlar tarixga aylangan bo'lishi kerak va yangidan bu sahifani boshlashimiz kerak, chunki tartib yangilandi. Juda qattiq bu yerda yuqori standartlar asosida prezidentimiz o'z qarorlari bilan alohida tartiblarni belgilab berdi va har bir yerni olib qo'yish bo'yicha chiqadigan qaror albatta adliya bo'limi tomonidan huquqiy ekspertiza o'tkazilgandan keyin amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Yana bitta chaqiriqlardan bittasi bu xususiylashtirilgan mulklarni davlat mulkiga qaytarish ham bu yil juda avj oldi. Buni ham tan olishimiz kerak. Yuzlab holatlarda 25 yil, 20 yil oldin xususiylashgan mulklarni davlat mulkiga qaytarishga bo'lgan urinishlar ko'payib ketdi. Bir ikkita o'sha dunyo reytinglaridagi bizning o'rnimiz to'g'risida aytmoqchi edim. Investitsion erkinlik mezoni bo'yicha 100 balldan 10 ball, mulk huquqi kafolati mezoni bo'yicha 100 balldan 34 3 ball olib 180 mamlakatning ichida 140-chi o'rinda turibdi O'zbekiston. Qonun ustuvorligi indeksida 126 mamlakatdan 94-chi o'rinda turibdi. Davlat boshqaruv sifati indeksini qonun ustuvorligi prinsipida 212 ta davlat ichida 182 o'rinni egallayapti. Bu yerda endi bitta narsa ta'zir kamolini e'tibor qilmoqchi edim. Mana xususiy mulkni o'sha qanchalik ahamiyat to'g'risida Janubiy Afrika 94 yılda apartheid bo'lgan, shungacha 94 yılda apartheid qulagan, ya'ni oq tanlilarning hukmronligi qulaganda juda katta yer mulklari oq tanlilarning qo'lida qolib ketgan. Mana bugungi kungacha shunaqa. 9% aholisi 72% yerga egalik qiladi. Lekin 90% aholisi qora tanlilar shunaqa ijtimoiy katta muammoga aylanyapti, siyosiy muammoga aylanyapti, yerni tortib olmoqchi oq tanlilardan. Hukumati ham shuni xohlayapti, xalqi ham shuni xohlayapti. Lekin bitta narsa yo'l bermayapti ularga, qonun yo'l bermayapti.